Xayriya dasturi amalga oshirilyapti. Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi tomonidan. Ismim Ibrohim Barnoyev, turizmni rivojlantirish qo'mitasi boshqarma boshlig'i o'rinbosari ishlayman. Aynan turizm alohida turlarni rivojlantirish boshqarmasida. Bugun xudo xohlasa sayohatimizni boshlaymiz. Bu sayohatimizni biz rejalashtirganmiz. Ya'ni butun yil davomida hamma hududlarda shunaqa navbat-navbat chiqarishga. Bugun sizlar bilan birgalikda birinchi marta sayohat qilamiz. Sayohatimiz tartibi quyidagicha bo'ladi. Ya'ni hozir onda xudo xohlasa yuramiz, Sirdaryoda to'xtaymiz. O'sha nima kerakmi, sotib olish, tashqariga chiqish, boshqa narsalar. Jizzaxda ovqatlanamiz. Jizzax departamenti, ya'ni o'sha turizm bo'yicha bir hudud tashkil qilgan, kirib o'tasizlar deyapti, vaziyatga qarab uni kirib o'tiriladi. Va undan so'ng Imom al-Buxoriy, ya'ni ziyoratgohiga boriladi. Undan so'ng mehmonxonaga joylashamiz. Mehmonxonaga joylashib, hamma o'sha dam olib, nima qilib bo'lgandan keyin Turondot degan restoran bor Samarqandda. O'sha restoranga kechki ovqatga taklif buyuramiz. Va bu restoranda ovqatlanish, ya'ni kechki ovqat davomida, ya'ni bizning qo'mitamiz raisi tashrif buyurmoqchi, sizlarni qutlagani. Yana o'sha musiqalar, boshqa narsalar bo'ladi. Maqsad nimamizda, sayohatimizda juda mazmunli o'tkazish. Hech qanaqa qiyinchiliklar bo'lmaydi. Mana meditsina xodimlari bor, bizlar bor, yordamchilar bor. Birgalikda o'tkazamiz. Endi yoshi kattalar bo'lsa bir omin berib duo qilinsa, xudo xohlasa yo'lga tushsak bo'ladi. Qo'qoringa bo'lmasa. Topkaniga baraka bersin, yo'llarimiz bexatar beshkas bo'lib, eson omonlikda borib kelishga nasib qilsin. Sizlarda nimalar bor hozir? Turizm qo'mitasining o'zini, ya'ni logotipi tushirilgan mayka futbolka, kepkalar bor oq rangda, ya'ni issiqdan saqlanish maqsadida. 40 dona tayyorlangan. Bu aynan o'sha nogironlar, ya'ni xato bo'lmaysizlar, o'sha kishilarga mo'ljallangan. Shuning uchun hozir mana tarqatib chiqamiz, hamma o'zi nima qilib, razmerini aytib olishdan qo'yamiz. Shu o'sha sayohat davomida kiyib, nima qilib foydalanasiz.
Yok. Birinci marta? Ha, birinci marta. Qaysi otlarda edi? O'zi qanaqa tasavvur qilardingiz otni? Otni men yana ko'rishim. Otni. Men tishimni oppa ot ko'rdim mana. Men tishimdan ko'rdim otni. Men o'tirdim. Hamma dallani, hammasini men oxirgi ko'rdim yana dallani. Birinchi marta? Men birinchi oxiri, ha. Oxir bitta. Assalomu alaykum daryo.uz sayti hamda Intervyu TV kanalining aziz muxlislari, mana biz bugun Samarqanddamiz.
Va nihoyat Samarqandga yetib keldik. Erta tongdan avtobusimiz yo'lga chiqqan edi. Mana soat hozir 5. Biz soat 5 da bobomiz Imom al-Buxoriy ziyoratgohini ziyorat qilgani yetib keldik. O'sha eski mashlarimizdan hozir kungacha mana shu qadimiy chinorlar yetib keldi. Mana 5 ta chinorimiz bor. O'sha chinorlar 6 asrlik chinorlar, juda qadimiy. Tagidagi havuz chinorlar 16-asrdan bizgacha yetib keldi. Mana hozir kunda ziyoratgohimizda jami mashlarimiz bor. Mashlimizda 1000dan ziyod namoz son ketadi. Mana bu tarafda muzeylarimiz bor. Muzeyda bütün İslam olamidan kelgan mehmonlarda hadiyalar saqlanadi. Qur'on kitoblar, Buxoriy bobimiz hadislaridan Kaba poşt saqlanadi bizda. Mana shu maqbarani Samarqandlik usta Mir Umar Asadov qurgan. Maqbara ostida ulug' inson Buxoriy bobimiz qabrlari joylashgan. Tepadagi qabrlari ramziy qabrlari. Maqbarani balandligi 17 metr. Toshlari Eron davlatidan olib kelingan 12 toshlari juda bebaho, kechasi qorong'uda o'zidan nur kuzuvchi xislatga ega. Maqbara ichiga tullo suvlari bilan ishlov berilib, 4 kg 100 gram oltin ketgan gummasiga. Buxoriy bobimiz hadislardan yozilgan ichki tarafida tashqi tarafida Qur'on oyatlaridan bezatilgan. Buxoriy bobimiz 9-chi asrda yashayotgan bu kishi, asli buxoralik bo'lgan. Al-Buxoriy Buxoradan degan ma'noni bildiradi. Ismlari Muhammad bo'lgan. Otasining ismlari Ismoil, onasining ismlari tarixda yozilmay qoldi. Bitta Ahmad degan akalari bo'lar ekanlar. To'liq ismlari Abu Abdulloh Muhammad ibn Ismoil al-Buxoriy. Melodi 810 yılda Buxoroda ziyolilar xonadonida dünyaya kelarkan ulug insan. Yoshligida Allohning irodasi bilan otasidan ayrilib qolib bu kishi onasining qaramog'ida qolarkanlar. Onalari taqvodor, qoriya ayollardan bo'lardilar. Buxoriy bobimiz yoshligida 2 yoshga yetganlarida bu insonni ko'zlariga shikast etib, ko'zlari bu yorug' dunyoni ko'rmay qolarkanlar bu inson. Onasi farzandini tabiblarga olib borardi. Shifo topmas ekanlar. Onangizlar har doimgidek joy namozida Allohdan nola qilib, duolar qilib, tong otariga yaqin joy namozida charchab, duo qilib onalari yig'lay-yig'lay uxlab qolar ekanlar. Ey Allohim, farzandimning ko'ziga nur ato etgin, shifo bergin derkanlar. Tush ko'rdilar onasi. Tushlariga Ibrohim alayhissalom kirib, ey onangizlar, seni qilgan tujolaring, to'at ibodatlaring Alloh o'z dargohiga qabul qildi. O'g'ling Muhammadni ko'zi nuri qaytarib berildi derkanlar. Onasi uyqudan uyg'onib qarasalar, farzandining ko'zlari bu yorug' dunyoni ko'ra boshlagan edilar. Onasining duosidan keyin onalar duosi ijobat bo'lar. Yoshligida yoq zehni o'tkir, yodlash qobiliyati juda ham kuchli bo'lar ekan insonda. Onalari bu insonga betahorat oq sut bermas edilar. Alla o'rniga Qur'on oyatlaridan o'qib berarkanlar. 9 yoshiga kelib Qur'onni yod olarkan qori bo'ldilar. 14-15 yoshlarida 70 mingta hadisni yoddan aytib berarkanlar. Bu insonning bilimlari hattoki Buxoroda ustozlardan ham yuqori ketarkanlar. 16 yoshlarida Alloh qalbiga Ka'bani soldi. Onasi va akasi Ahmad bilan 16 yoshlarida haj safariga borib, haj ibodatini ado etdilarda onasi va akasi ketdilar. Men mana shu Arab diyorida qolaman. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning hadislarini asl holatlariga qaytaraman deb onasi va akasi bilan Makkada xaylashdi bu kishi. O'zlar Arab diyorida qolib, 42 yil davomida 1080 ta ustoz ulamolar qo'lda ta'lim olib, 600 mingta hadis o'qadilar. Hadis payg'ambarimiz rasulining aytgan so'zlari. Payg'ambarimiz vafotidan keyin yolg'on hadislar tarqalib ketgan ekan.
din düşmanları tarafından. Buhari bombs Arap diyordu, 600 mingte hadis topladı. Uşan içinden en doğrusunu, şanslı, sahih hadislerde acıratı oldu. 7275 tasını acıratı olup, Al-Cami As-Sahih kitab asarını Arap diyordu topladılar. Sahih-ül Buhari, bu insan diyorsan kitapları, Kur'an-ı Kerim'den keyingi birinci kitap toplanadı. En doğru şanslı hadisler, Buhari bombs'da hadisleri. Arap olumları, ulamları bu insanga imamı dünya, dünya imamlarının imamı, hadis ilminin büyük sultanı diyen unvanlar diyerekten bu şeye. Vatan soğuncu bilen ana yurtu Buhara'ya 58 yaşlarda kayıp gelirse, onası vakası bu yorul dünyadan uçup etken olarkenler. Kolgen umurum halkım ne bursun dedi. Hadisten sabah vere başladı bu kişi. Buhara halkı bu insandan ilim olardılar, bu insanı ortadan ergeçerdiler, bize yakışkırardılar. Buhara porşası Halid ibn Ahmad Sali, Buhari babamı saraya çağırıp ettiler. Kilip, benim farzantlarımda, saray aklımda hadisten tanıha ders vergen dediler. Buhari babamı dediler ki, ilim kerek bu ise şagird ustaz olduğuna boradı. İlim kerek bu ise kilinler, halk bulan bir gelim olinler. Men ilimimini har kılıp saray üstünesine olup varmayayım ben dediler bu kişi. Buhara porçası hazaplanıp, benim telifimde rahat et yaptı deyip, bu insanga Buhara'nı terk etken dediler. Ulu insan Buhara'nı terk etti, macur bularken, Samarkand yakındaki Manişi Harten kışlağıda karındaşları buladı. Yani amması ve ciyanı Galip ibn Cibir yaşardı Manişi kışlağıda. Manişi kışlağıda gelip konun toptu, yaşadı, topları bulmayı kesel bulup kalıp. Ruzi oyunun 33 günü de 61 yaşları da bu yorul dünyadan öptüler. Uzunin vasiyet gibi binan kışlağı kabristanı'na defın kırarken bu şunu. Kabirge koyan keçesi rivayet kışlarıca kabirlerden lahi nur götürüp samoga tört tomonidan odamlar erta tong kelishsa bu insonni kabirlardan xushbo'y mushkambar qizlar tarab turarkanlar. Buxoriy bobomizning oilasi farzandlari to'g'risida bizgacha ma'lumot yetib kelmadi. Bu ulug' inson mana shu hayotini ilmga bag'ishlab ketdilar. Mana shu joylar 16 asrgacha qishloq qabristoni bo'lgan aslida. 16 asrda Buxoro xon Abdullohxon kelib Ziyon atrofdagi qabrlarni ko'chirib tilovat asosida mana shu dargohdan mashq qilarkanlar eski mashqlarimiz 16 asrda Buxoroxon Abdullohxon tomonidan qurilgan edilar. Mana endi aziz mehmonlar mana shu maqbarani o'ng tarafidan o'tamiz aylanib bir tilovat qilamiz. Kelinglar, hamma bir tilovat qilsinlar sizlarga. Mana shu Buxoro Şu tıravatın asır bulgen sağ olalım. Şu mübarek kabrı sağ olalım.
Abu Abdullah Muhammed bin İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi ve rahmetine hadayı kıldık. Şunu kabirlerine Kur'an nurlarına namına olalım. Bu dergâhta teşrif bulgen mihmalarımızda bozduyla kademleri gâcına hasan adlarım kim? Lâdan mütkârlarını gariyik rahmâ şahisler cennet eyle. Kanadalara getirçiliği, kabul ve katıcılarının göre gelin. İşlere gökesin kanı, özün kibarek edin. Barışarın özün tencahların saf selamat ve gidin kanı diyanlı. Özün akhir bala afat bin fazlarlardan asır gidin. Şu bu hükümde kıladigen ziyaretin özün dergâhında kabul edin. Oyları ge dastur, yüzleri ge nur, başları ge salam ayman diye. Rabbana tekabbel minna inne kentel sevgilerin oğlu. Şükür ister ziyaretten kabul edin. Merhaba. Mekmanlar, bana şu göğden çıradık, bu insanlı kabirleri gel. Bana 2 metre pasta kaldım şunu kabirleri, Tepa'daki Ramzi kabirleri. Makbaranı, balantı 17 metre, makbara taşlar, İran devletinin oğlu kilingen 12 taşlar, cüda bir vaha. Keçesi Kur'an'da uzadan nur kusurcu kısa etki manşı dostlar. Bana şu türgen göylerimiz var. Maçlı kredgenler maçlı kredgenler maçlı kredgenler muzeylerimiz var bu tarafta. Gelin de. Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alloh shukrlarga shu yerlarga yetkazganiga behisob shukrlar bo'lsin. Amin. Yetkazgan siz. Qanaqa taassurotlar bor hozir? Ha, bu yerda mana shu nogironlar jamiyati nimasidan, shu nogironlarga nima qilib shunchalik yo'lni nima ochib berib, mana ziyoratlarga, kichik haj ziyoratlariga olib chiqib kelishyapti. Shularga shunchalik rahmat. Shu uyushmalarga avvalambor prezidentimiz Shavkat Miromonovichga avvalam shu turizmni rivojlantirganlar uchun kattakon rahmat. Mana Al-Buxoriy imom nimalarini aylanib ziyorat qilib ketyapmiz. Shuncha joylarini ko'rib, nimalarini shunchalik oldin bir kelganimizda jamunchalik nimasi yo'q edi. Hozir mana rivojlanib, hammasi turizm aylanishiga mos nimalar qilib, sharoitlarini yaxshi qilib, nima qilib qo'yganlar. Yaxshi, taassurotlarimiz yaxshi, bundan ham rivojlansin O'zbekistonimiz. Prezidentimizga, yon atrofdagilariga ming rahmat deb nima qilishyapti. Mana qizimiz hajlarga borish nimasiga ham nasib qilsin, shunchalik kichik haj safarlari qilganday qilib ularni xursandchiligiga nima qilamiz. Mana ishlarni rivojini bersin. Gapirasizmi? Rahmat, deb aytib qo'ymaysiz. Rahmat, qadir. Rahmat sizga. Rahmat katta. Xo'p, sog' bo'ling. Avvalambor assalomu alaykum. Bugun sizlarni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Mana shu kunlarga yetkazganiga behisob shukrlar bo'lsin. Taassurotlaringiz qanaqa bugun? Biz bugun erta tongdan mana shu sayohatga chiqdik, ziyoratga. Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasidan orqali keldik, taklif qilishdi. Albatta taassurotlarimiz bir dunyo. Birinchi marta kelishimiz juda ham chiroyli joyli ekan. Allohga shukr shunday joylarga yetkazganiga shukr, qadamimiz shu yerga tegganiga shukr. Qizim ham mana birinchi marta kelishi taassurotlarimiz juda ham ko'p. Jizzaxda mana to'xtadik, u yerda ham shu turizm birinchi marta ko'rishimiz. Otlarni emas, otlarni ko'rganmiz, lekin tuyani birinchi marta ko'rishimiz. Rasmlarga tushdik. Xudoga shukr. Keyin bu yoqqa keldik mana. Hammaga rahmat. Alloh yetkazganiga shukr, shukrlarga. Hammalarga rahmat. Rahmat, rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat. Bitta chiqarib bering bu. Assalomu alaykum jazolar. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Rahmat. Allohga shukr. Bu kunlarga yetkazganiga behisob shukrlar bo'lsin. Nasiba, Xudoga shukr. Bugun kun taassurotlari qanaqa bo'ldi? Bugungi kundan taassurotlarim juda ham yaxshi, juda ham maroqli bo'ldi. Bunaqangi o'zim davlat ishida ishlayman, bunaqangi dam olmaganman. Kam dam olaman va juda ham mazza qildim. Mana Jizzaxga kirib, Jizzaxda o'sha
jiz somsalarini o'sha baribir biz uchun zavq bag'ishladi. Aynan imkoniyati cheklanganlar uchun juda ham katta zavq bag'ishladi va mana hozir birinchi ziyoratimizni Al-Buxoriydan boshladik. Bu baribir mani o'zimda niyatim bor edi o'sha baribir Al-Buxoriyga borish. Har yili yil davomida kelaman. Bu yilgi mana bu yilgi kelganimda mana shu kelish va bu sizlar bilan birgalikda nasib qildi. Men bundan juda ham xursandman. Umuman olib qaraganda mana yurtimizda imkoniyati cheklanganlik juda ham ko'p sharoitlar yaratilyapti. Biz xohlardikki mana hozir mana Al-Buxoriyga chiqdik. To'g'ri qiyinchilik yo'q. Bizni insonlarimiz, yonimizda yurgan insonlar juda ham ko'p bizga yordam berib qarashyapti, lekin panduslarni qilib qo'ysa yanada ham go'zal va yanada ham bizga o'xshagan insonlarning kelishi ko'payardi va baribir har bir inson kelganda o'zi har bir joyini o'zi ko'rishni xohlaydi. Menda shunaqa yomon odat bor. O'zim kaleskada yurib borib ko'rishni va bu yerda ham xuddi shu darajaga erishdim deb o'ylayman. Umuman qaraganda juda ham taassurotlarimiz a'lo darajada. Rahmat. Qayerda ishlayman dedingiz? Men o'zim ijodkorman, somon san'atida ijod qilaman, kartina yasayman va undan tashqari Komoliddin Behzod nomidagi Milliy rassom va dizayn institutida badiy fotografiya yo'nalishida dars berib kelaman. Qoyil, qoyil. Qanchadan beri? Adashmasam 5 yildan beri, hozir uje katta o'qituvchiman, dotsentligiga tayyorgarlik ko'ryapman. Xudo xolasa. Xudoim hamma niyatlaringizga o'zi inshaalloh aytganingiz kelsin. Rahmat. Rahmat katta. Rahmat sizlarga kattakon. Intervyu TV. Sovg'alar bor ekan. Hozir ular taklif qilamiz. Shundan keyin asosiy qismiga o'tamiz. Assalomu alaykum va balam bor. Hammangizga katta rahmat. Bizlar bo'lganingiz uchun. Hamisha omadingiz bo'lsa, martabada bundan ham ko'proq. Tuygan bo'lsa mendan olib ketsa meni sendan har kim olib suratimni onajonim yig'laman mehribonim yig'laman toshbaqalar o'tib ketsa Navgiram deyip külüp gitse Sevgen kızım teşlep gitse Ana canım yığlamayın Mehribanım yığlamayın Derya boylap süzülmesem Sevgen gülüm üzülmesem Şu dertten hiç düzelmesem Ana canım yığlamayın Mehribanım Thank you.
abilam deyip külüp gitse, sevgen kızım taşlap gitse, ana canım yığlamak, mehribanım yığlamak. Sağlıyı. Buraya gidiyordu oradan devlet akıllıklarımız. Burada gelmem bir de aynı şekilde bir. Start beriladi. Buning uchun hozir e'lon qilish uchun rasman sahnamizga O'zbekiston Respublikasi Turizm rivojlantirish davlat qo'mitasi raisi Abdulaziz Aqilovni taklif qilamiz. Bugungi ekskursiyamiz ishtirokchilari o'ylaymizki, bugungi o'tkazilgan ekskursiyasidagi manzur bo'ldi va ertaga buni davomi, bugun borolmagan, ko'rolmagan joylarga ekskursiyalar davom ettiramiz. Hammanglar xabaringlar bor, bugun o'sha 2016-yildan boshlab davlatimiz rahbari Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonidan e'tibor berilmagan soha deyarli qolmadi. Umuman qolmadi desak ham bo'ladi va hozirgi shijoat bilan o'zgarayotgan zamonda har bir jamiyatning qatlami, har bir o'zgarishlardagi sababchilarni biz ko'rishimiz kerak bo'ladi. Shundan kelib chiqib, kichkinagina shu tashabbus bilan bugungi tadbirimizni uyushtirganimiz Dilshod aka, men sizga shu hozirgi aytgan qo'shiqlaringiz uchun minnatdorchilik bildiraman. Birinchi qo'shig'ingizni eshitib, keyingi qo'shiqlar paytida uni ma'zan chaqib o'tirdingiz. Shunga hozirlanib nima bo'lyapti, rahmat sizga. Mana boshlagan tadbirimizni, boshlagan aksiyamizni asosiy mazmuni 3 ta maqsadga yo'naltirilgan sayohat barcha uchun.
Demek biz siz kadrdonlarni ham jamiyatimizni to'laqonli a'zosi sifatida ko'ramiz va bu narsani keyinchalik ham har doim davom etishini ta'minlaymiz. Bizga yaratilgan sharoitlarda demoqchi bo'lganim turizm rivojlantirish davlat qo'mitasiga yaratilgan sharoitlarda barcha imkoniyatlar borki, ertaga siz kabi do'stlarimizga ham tegishli sharoitlarni yaratish. Ya'ni o'sha ekskursiya qiladigan bo'lsa o'sha aravachalarimizni yurish uchun moslashtirilgan sharoitlarni bo'lishi, o'sha avtobuslardan chiqib tushishda imkoniyatlarni qilishimiz. Biz o'zimiz uchun dars bo'ladi. Sizlarni mana biz aylantirganimiz o'zida o'zimizni kamchiliklarimizni ko'ramiz. Mana bu yerda hozir Samarqand viloyatining hokimi o'rinbosarlari, turizm bo'yicha o'rinbosarlari Botir aka Nurullayev ham qatnashyaptilar. O'sha bizning birgalikdagi harakatimiz nimadan iboratki, sizlar kelib ketganingizdan keyin mana biz ataylab o'sha ommaviy axborot vositalarini olib keldikki, bular bizni qilayotgan ishimizni ko'rsatsin uchun emas. Bular bugungi kunda birgalikda sizlar bilan sayohat davomida ko'rgan kamchiliklarimizni yozib olishadi va shuni to'g'rilashimiz, shu noqulayliklarni bartaraf qilishimizni mana bizga mas'ullarga o'sha narsani mas'uliyatini yuklaydi. Endi to'g'ridan to'g'ri odamgarchilik yuzasidan aytadigan bo'lsak, ommaviy axborot vositalariga biz o'sha narsani e'lon qilganimizdaki biz o'zimizga ham mas'uliyatni olamiz. Bu birinchi asosiy eng muhim maqsad o'sha bugungi ekskursiya paytida uchragan narsani men uzr so'rayman, nogironlar degan so'zni tilga olgim kelmayapti. Siz o'rtoqlaringiz uchun ham birgalikdagi bir xil teng sharoitni sayohat uchun yaratish harakatini qilamiz. Bu asosiy birinchi maqsadimiz. Ikkinchi maqsadimiz O'zbekiston eskidan o'sha buyuk bobo-bobolarimiz, ota-bobolarimiz davridan bilamizki, ma'naviyat o'chog'i bo'lib kelganmiz. Bugungi qilayotgan bizni aksiyamizni ko'rgan barcha o'sha tadbirda qiziqish bildirganlarga va shu aksiyani davom ettirishda bizga sherik bo'laman degan barcha tashkilotlarga, barcha homiylarga biz ularni jalb qilib olardikki, ularga chaqirib beramizki, mana shu aksiya davomida biz alohida nodavlat notijorat tashkilot ochgan holda bu o'tkazadigan aksiyalarimizni o'sha nodavlat notijorat tashkilotining hisob raqamiga kelib tushadigan mablag'lar hisobiga doimiy ravishda tashkillashtirib borishni ta'minlaymiz. Bunda demak biz o'zimiz hozirdan hisob kitob qildik. 50%ini agar shu kabi sayohatlarni davom ettirishga yo'naltiradigan bo'lsak, 25%ini tushgan mablag'larni aynan o'sha imkoniyati cheklangan fuqarolarimizni ish bilan ta'minlash, ularga turli o'sha ishda foydali bo'ladigan haydalik tikuv mashinasini yoki boshqa narsalarni xarid qilishga yo'naltiramiz va yana qolgan 25%ini o'sha tegishli bo'ladigan asbob-uskunalar, o'sha aytaylik aravachalarni xarid qilishga boshqaga yo'naltirishni reja qildik, maqsad qildik. O'ylaymizki, mamlakatimizda bu yo'nalishni bizning tashabbusimizni davom ettiradigan tadbirkorlarimiz, saxiy odamlarimiz yetarli. Bu narsani doimiy ravishda yil davomida o'tkazib borib, har safar yangi tarkiblar bilan biz nafaqat Samarqand viloyatiga, boshqa viloyatlarga ham tashkillashtirgan holda o'zimizni o'sha davlatimiz rahbari tomonidan olib borilayotgan barcha uchun amalga oshirilayotgan siyosatni davom ettirish hisoblanadi va bejizga o'sha sayohatimiz nomi ham sayohat barcha uchun demadik. Bu degani o'sha keyinchalik o'zingizlar ham agar mustaqil ravishda o'sha oila a'zolar bilan chiqadigan bo'lsanglar, hech qachon sizlar ikkilanmasdan o'sha sizlar uchun sharoit yaratilganligini bilib, sezib sayohat chiqishingiz mumkin bo'ladi. Shuni harakatini qilamiz va bizni oldimizga mana bugungi kun davomida siz bilan birgalikda hamkorlik qilib yurgan, hamrohlik qilib yurgan xodimlarimizga har qanaqangi kamchilik bo'ladigan bo'lsa, umuman sayohatni tashkillashtirish bilan bog'liq bo'ladigan nima yetishmovchilik bo'ladigan bo'lsa, barchasini aytsanglar, ertaga kechgacha birga bo'lamiz sizlar bilan. Shundan biz o'zimizga xulosa qilamizki, o'zimizni kelgusi ish rejalarimizni ham shakllantirib olamiz. Eng muhimi, biz sizlarga sharoit yaratgan holda biz o'sha turizm infrastrukturasini shakllantiramiz va chet eldan ham agar imkoniyati cheklangan fuqarolarimiz, mehmonlarimiz keladigan bo'lsa, ularni ham oldida yuzimiz yorug' bo'lib, ularni ham kutib olamiz va bu ham o'sha davlatimiz g'aznasiga, davlatimiz budjetiga tushadigan daromadni ko'paytirishga xizmat qiladi. Shu uchun bugungi boshlagan savobli ishimizda, bugungi boshlagan xayriyali ishimizda barchalarga minnatdorchilik bildiramiz. Bizga qo'shilganingiz uchun alohida ommaviy axborot vositalariga ham,
Ve buralarga murojaat qilib aytgan bo'lardikki, bu kabi tadbirlarni keng ve her doim yoritib borish sizlar uchun ham o'zingizlarni vazifalar sifatida ko'radigan bo'lsangiz, har doim ulguramiz. Kimdir kamchiligini topishi, har doim ulguramiz qanaqadir yutuqlarni gapirishi. Bu kabi aksiyalarni keng targ'ibot qilishimiz barchamizga foydali bo'ladi va o'ylaymizki, kelgusida biz rivojlangan turizm infratuzilmasini yaratamiz va butun dunyodan keladigan har qanday sayyohlar oldida uyalmasdan ularni munosib ravishda kutib olamiz va O'zbekiston bo'ylab ham o'sha o'zimizni fuqarolarimiz sayohatlarni keng yo'lga qo'yamiz. Barchalarga tadbirimizga qo'shilgani uchun yana bir bor rahmat. Arzimagan sovg'alarimizni qabul qilasiz. Agar ruxsat bersanglar, Botir aka tomonidan qisqacha o'zlarini mana bugungi tadbirlar kelib chiqib, mana Samarqand viloyati hokimligi tomonidan amalga oshirilayotgan qisqacha oshiriladigan ishlar haqida o'zlari qisqacha gapirdi. Katta rahmat. Aziz mehmonlar, biz juda ham xursandmiz sizlarni bilib, bizni Samarqand shahrimizda kutib olishga. Men Samarqand viloyati hokimligi nomidan ayniqsa shu shaxsan viloyat hokimi Erkinjon Qurdimovning nomidan sizlarga hammalaringizga katta salom aytmoqchi bo'lyapman va juda ham xursandmiz shu sizga bergan shartingizga kelganlaringiz, tashrif buyurganlaringiz. Men qo'llayman ko'chib berdi Samarqandga kelganlaringizga. Shu sizga qanaqa bir istaklik butun shularda qolsin. Samarqand shahrimiz tarixi juda ham katta. Sizlar uni o'zlaringiz ham bilasizlar. Biz qo'llardikki, Twitterda shu qanday bo'lsa Abdulazizga qanday aytgan bo'lsa-da, shu masalan biz hammasida xalqlarimiz ayniqsa sizlar именно siz shularda qanaqadir asosiy turistlar bo'lganligi uchun men qo'llardim. Siz qanaqa kamchiliklar bo'lsa-da, shu bemalol aytinglar. Mana bu jurnalistda bo'ladi, qayerda bo'ladi. Bir qayerda pandusda yetmayapti, qanaqa bir sharoitda yo'q bo'lsa-da, shuni aytsangizlar, biz bunda naqorot bilaylikki, shu shuni to'g'rilaydi. Keyin safar kelganingizda, boshqalar kelganda shu qiyinchilik agar bo'lsa-da, lekin biz harakat qilyapmiz, qayerda bo'lsa tuzatishga o'sha narsa. Biz hech qachon xafa bo'lmaymiz, naqorot biz uchun bu katta bir kuch beradiki, shu to'g'rilash uchun hamma sharoit yaratmoqchi bo'lyapmiz. Shuning uchun mana Samarqandda tashrifingiz bilan ko'p gapirmoqchi bo'lyapman. Biz xohlardim shu Samarqandga kelganingizga faqat yaxshilik, shu sizga butun istalikka qolsin. Mana Registonda bugun bo'ldingizlar sizlar. Bu yerda Registonga bordingizlar? Yo'q. Bo'lmasa, bo'lmasa. Agar sizlar meni tez yeysizlar deb hozirda masalan ertaga o'ylab tursangizlar, charchamagan bo'lsangizlar, men shu yerda hozir sizni shunday Registonga olib boraman. O'zim ma'lum. Sizda uchun shunaqa muzikalni sveta panorama ko'rsatadi. Uni hali hech kim ko'rmagan, daha men o'zim hali ko'rmaganman. Bugun birinchi yangilik bo'ladi, test rejimda sizlar uchun hozir tashkillashtiramiz. Desertlaringiz bormi, qanaqa o'zingiz menyularingiz bilmadim. Lekin biz harakat qilamiz, bu yerda tugagandan keyin biz bo'lsa u yerda kutib olamiz sizni, Registonda u yerda chiroylikkina u yerda sizlarni kutib olamiz. Bu bizdan sizga sovg'a bo'ladi. Bu birinchi hozir aytyapti, mana Abdulazizga hali ko'rmagan, hech kim ko'rmagan ham. Sizlar mana bilan birga birgalikda birinchi marta ko'radi. O'sha syurprizni ko'rasiz. Shuning uchun shunga qarab sizlar bizlarga baho berasizlar. Rahmat. Hozir so'z navbatini nogironlar jamiyati direktori o'rinbosari Botir aka kelib beramiz. Bir og'iz gaplari bor ekan. Rahmat. Assalomu alaykum. Mana shu sayohatni uyushtirgan tashkilotchilar, hokimlar viloyat hokimiyatlari, mana turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasiga biz O'zbekiston nogironlar jamiyati nomidan bir iliq samimiy minnatdorchilik bildiramiz. Sababiki respublikamizda 708 mingdan ortiq nogironligi bo'lgan shaxslar minnatdorchilik bildiramiz. Sababiki mana shunday ulug' turizm
zonasi bo'lgan Samarqandga nogironligi bo'lgan shaxslarni tashrifini, sayohatini uyushtirgan qo'mitaga o'z minnatdorligimizni bildirgan holda O'zbekiston nogironlar jamiyatining bir arzimas bir hamlik bilan amalga oshirishdagi samarali mehnatlari, ayniqsa imkoniyati cheklangan fuqarolarni turizm yo'nalishi bo'yicha tashabbus ko'rsatib, har tomonlama qo'llab-quvvatlash va manfaatlarini himoya qilish borasidagi ko'rsatayotgan xizmatlarini munosib taqdirlash munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi raisi Abdulov Abdulaziz Uralboyevni O'zbekiston nogironlar jamiyatining faxriy yorlig'i bilan taqdirlaymiz. Здравствуйте, я очень рада, что здесь оказалась. У меня была мечта поездка в Самарканд, и она осуществилась благодаря русскому туризму, республиканскому городскому обществу инвалидов. Огромное спасибо за предоставленные условия. Это было все на высшем уровне. И низкий вам поклон. Удачи вам во всем. Вам спасибо. И здоровья. Нам скажут наши минусы по инфраструктуре, по где у нас будет. Потому что мы должны встречаться со всего мира гостей и всех уровней, да? Мы должны быть готовы. Мы готовы, с вашей здесь помощью нету недостатков. Мы все сделаем. Дай Бог вам здоровья и удачи. Рахман. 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 Naka şarkıda yetmeyendir. Biz kursan bulup cenazanda biz küçük nabrada dolandırlar için bu için tırı nabrakın işleyiz. Biz hangi şarkılar kalıyorsunuz? Şarkılar biz harekette de yapıyoruz. Hemen şöyle bir himal etmeyiz. Tuvalet verdik. İmkoniyatı çeken gelen. Biz şarabla harekette yapıyoruz, yaratışken. Aynısı tuvaletler, hava kalabalıklar, pandızlar, güzelsinler, harekette yapıyoruz. Ama cidden, fakat tarifi cidden, yıllardır, taratmadan, hayır da onlar yüksel eğer. Daha fazla şunlar avtomobiller bozukla yapıyoruz ki, şu avtomobiller bir çıkış için de olacak bir gençlik olmaz diye düşünüyorlar. Spesiyalde biz mesela bir yerlerden hep harekette yapıyoruz. Gece gündüz bakıp gemiz boğulup geldik. Öyle anca bu ülkeye tozun anca şimdi şarjörde buraya yanıp geldik. Şu dev katta tecrübe oldu. Bu ülke biz yani Alokoda taklif kırdığımız. Bu ülke bu mağulayla bir yanı kanalı da su seferler mağulayla yaşı mağulayla. Lekin yana bu mağulayla takrı olamadım. Oklar dedim ki fakat güzelliğimizi kurmasına sivit ve uzunu fikrini, özellikle kayıda kurmak kılmak için bu sürekli aitseyiz de şu da burası kursan var yani. İnterviz Döfü Thank you.
Thank you.